Oldingi videoyimda o'zbekcha kaketka andazasini ko'rsatib bergandim. Kaketka old o'rtasidan 3,5 sm o'tib, to'g'ri chiziq chizib oling. Endi esa yoqa qismi joyini topish uchun old o'rtasidan xohishingizga qarab 4-5 sm kaketka pastiga, ya'ni 3,5 sm ga rasechka berib oling. Kaketkani o'ng qilib, rasechkalarni birlashtirib oling. Tepa rasechka ham teng ekaniga ahamiyat bering. Ortiqcha joylarini qirqib tashlang. Yoqa qayrilish joyini topish uchun shu joyidan 3,5 sm nuqta bilan birlashtiring. Yoqali kaketka shu ko'rinishga kelib qoldi. Endi esa yoqa qismini bichib oling. Yoqani bichish uchun orqa bo'yin o'yindisini o'lchang. Mana vaziyatimda 8 sm chiqdi. Shu 8 sm dan boshlab old rasechkadan bo'yin o'yindigacha o'lchang. Endi esa shu o'lchamlar asosida yoqa konstruksiyasini chizing. Yoqa bo'yini 17,5 sm qilib, tepaga 1,5 sm chiqib, nuqtalarni birlashtiring. Endi esa yoqa enini kaketkaga bergan 4-5 sm ga moslab chizing. Nuqtalarni lekalniy lineyka yordamida birlashtiring. Yoqa ham tayyor. Yoqa uchiga xohishingizga qarab forma bering. Yoqa uchiga avval shaklini ham berishingiz mumkin. Mana yoqa ham tayyor. Albatta bu yoqani tikib ko'ring va meni kuzatishda davom eting.